Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Kanalimiz ashaddiy obunachilari. Akalar, xudo xolasa bugun biz Namangan viloyati Namangan tuman Tepaqo'rg'on arzonchilar o'ptimchilar qishlog'idamiz. Akalar, xudo xolasa mana shu kanalga laykni bosib, kommentariyaga "Otangga rahmat" deb obuna bo'lib turaverasizlar. Xudo xolasa bugun qo'yni narxini arzon qilib beraman deb Husan akamni chaqiribdilar. Assalomu alaykum, Husan aka. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qo'ylar zo'ridan kelibdi-yu aka. Yaxshimisiz? Qo'y o'sha bombasi kelgan. O'ta qitimirlarida. O'ta. O'ta, xudo xolasa laykni bosib, kommentariyaga "Otangga rahmat" deb mana shu kanalga obuna bo'lib turaverasizlar. Mashalloh. Qo'yni o'tlaridagi qo'ysin Husan aka, 3 ta tuqqanida. Uchta tuqqan реальный. 3 ta tuqqan varianti. Hamma bolasi o'ziniki, uchalasi ham suvarka puvarka emas a? Yo. Suvarka puvarka emas. Xudo xolasa akalar, qo'yni qaranglar, mashalloh. O'ta zo'ridan Husan aka. O'ta. Qanaqa ilahini? Junlari ham o'zi to'kiladigandan. Kiloga harakat. 8 ta sal maydalangan. Xudo xolasa akalar, qo'yni o'ta udoridan kelibdi. Buni qancha berasiz, Husan aka? Bir kishi olsa. 9 millionga beraveramiz. Qancha berasiz? 9 millionga. 8 millionga berasiz. Bolaxonimi uchta? Yo'q, emasini. Bolaxona bo'lsa beraveramiz. Yo'q, hammasini olishadi. 8,5 millionga beraveraman. Yo'q, mana. Yo, Qancha berasiz bu oxirisi? oxirisi? Bu реальный. Shu yerda реальный 300 aka, o'shanga so'rayapti 8 million deb. Qo'shib qo'shilmagan. Umuman. Qo'ydi o'ta udoridan kelibdi akalar, xudo xohlasa shoshilamiz, telefon O'zi qilaverasizlar. Bilib olsa ham bo'lar odam. Mana bu birinchi tug'ilgan qo'chqor, ikkitasi so'liq, bu ikkinchi tug'ilgan bunisi. Bu birinchisi, bu uchinchisi. Bunisi oxirisi. Bo'ldi mana. Qancha berasiz? 8 millionga berasizmi? Yo'q, 8,5 millionga beraman. 8 millionga beravering. Yo'q, 8 millionga. O'rgamaydi 8 millionga. Endi buni hozir qarab turingda. Bular bolalar, ikkita bolalari ham bir yilda 3 tadan tug'ib beraversa, inasi ham 3 tadan tug'ib beraversa, nechta qo'yib ketadi? Nima bo'lib ketadi qo'ylari? Ha? Nima bo'lib 4 yil, ketadi? 5 yilda 100 ta bo'ladimi? 100 tadan o'tadimi? Shunaqa bo'ladi, ha. Keyin mana bo'ldi, hammani olishsin. Otangga rahmat deb qo'ysa, sizni obunachilaringiz 8 millionga. Bu kanalda yangiman, 8 million 200 mingga. 8 million. Yeah. Ey, Muson aka. Qarang, qarang, qarang. Uyda yo'q, uyda yo'q. Ko'rdingizmi? O'zini реальный bolalar. Реальный uchalasi ekan o'ziniki. Inasi qimillayaptimi, qimillamayaptimi yemayotganda? Siz uzoqroqda olavering. Fonogramma bo'lmasin. O'sha. Keyin bu 8 millionga. Ey, Muson aka, o'ylanma. 8 ming qo'shib berishsin bo'ldi. 8 million bo'ldi, olishadi. Barbar aka, jonim sog' bo'lsin. Ketaveradi. 8 millionga olib borib berasiz-a? 700 vodiy bo'ylab. Vodiy bo'ylab 8 million pul sanagan odam bo'lsa ketaveradi. Undan keyingi bormi yana? Yana ekazakchilar chiqadi. Ina bolalar chiqadi, bo'g'ozlar chiqadi. Ketdi. Kuzatib turishsin. Mana akalar, uchalasi ham o'zini bolasi, xudo xolasa, mashalloh. Qo'ydi qaranglar. Telefon qilaverasizlar. Hurmatli obunachilar, keyingi partiyamizga mana hammasi ona bola ham Muson aka bular. Ona bola hammasi, Azizbek. Hammasi ona bola, xudo xolasa bir joyga olsa narxini qulay qilib berasiz. O'ta qulay qilib beraman. Xudo xolasa rivojda hammani ko'rsatib, xudo xolasa beramiz, video qilib beramiz bular. Qo'chqorlarni qarang. Bolalar nima bular hammanikini? 5 tani qo'chqor, 6 tani. 6 ta qo'chqor, 6 ta qo'chqor, Xo'sh, 4 ta, 8 ta sog'liq, Azizbek. 14 dona tamayda ona bor. Hammasi 14 dona, ha? Hammasi 14 dona. Xudo xolos akalar, bir joyga olsalar narxini o'ta qulay qilib berasiz Ramazon aka. Sifati ham o'ta zo'r ekan qo'ylar. Shuni ochaylikchi bitta ikkitani. Bo'ldi. Bir boshdan ochaveramiz. Ha, xohlaganingizni o'sha ochavering shuni. Yashirish kerak yo'q, ektish. Ektish, ha. Yosh katta bo'lsa katta chiqadi mana. Mana 8 ta. 8 ta. Maydalarga. Ha. Mana. Shabam bo'lmayapti jonivorlarda. O'ta sho'paganda. Xudo xolasa bir kishi olsa, xudo xolasa tavsiya qilamiz akalar. Narxini arzon qilib bersangiz bo'ldi Muson aka. Yoramiz, Azizbek, bomba qilib. Ikkimi? Yo'q, qo'zi bu. Qo'zi aka, mashalloh. Xudo xolos qo'zi, eshak 4 ta shunaqa, ta 6 ta. Ha, bitta ya ikkita katta tishi bor xolos, Azizbek. Qolgani qo'zi, Qo'zi, ikkita, qo'zi, ikkita, 4 ta, xudo xolasa. Xudo xolasa. Qanchadan berasiz Muson aka bo'ladi? Bir kishi olsa. Qanchadan berasiz bo'ladi? Azizbek, bir joygami? Ha. Bir joyga bo'lsa 38 dan beraveraman. 3 300 000 so'mdan nima deysiz? Hammani olishsa. Bizda Obunachilar taraf bo'lamizmi endi? Ekansizda, obunachilar taraf, 3 300 000 so'mdan bir kishi olsa nima deysiz, Musa aka mana? Bir kishi oladi hammasini. Bolalarini nima? Yo'q, hammani ina bola. Ila bolami? Ha, Ila keyin bolani mana. so'rayapsizmi? Ha. Ila bolam 37 dan beraman. Bor barak 37 dan. 3 300 000dan beraman. Bolalarni pul so'rab qo'yapsiz-da. Yana 1 oy, 2 oy baqsa bolalar 3 million bo'lib qoladi. Shunaqa. Bular endi hamma obunachi har xil, bitta ikkita ham sotaverasizmi tilpon qursa? Bo'lib ham sotaveramiz. Qo'zilarni ham sotaveramiz. Ajrataverasiz. Ajratib ham sotaveramiz, farqi yo'q. Hammani qanchadan berasiz? Optum oxirisi. Bo'ladigan kesib Bo'ladigan, gapiraymi? to'g'ri. 3,5 milliondan 1 so'm kami yo'q. 3,5 milliondan. 3,5 milliondan ketaveradi. Bir joyga bo'lsa Telefon qilib sayrga o'tib berasizmi ozginada? O'tib beraman. Hozir ham o'tib beraverasizmi? Hozir yana o'tib beraymi? Ha, jidan o'tib bering bo'ldi mana. Xayriga. Oz ozginada 10 o'tib ming bering. o'tib beraymi? Yo'q, xayriga. Oz ozginada o'tib bering. Har kishi olsa, xayriga oz ozginada o'tib bering mana. O'zi 3,5 milliondan arziydi, qarang qo'ylarni. Yo'q, 3,5 milliondan qo'ylar hammasi Azbek arzoni, ammo bir kishi olsa o'tib berasiz 3,5 milliondan. Hech kimda aytgani bo'lmagan hozirgacha. Tavakkal kesib gapiraymi yana? Ha, 3 400 000 so'mdan berasiz. Yo'q. Unaqa suyi ozgina deyapsiz-ku. Men 10 Ha, ming, bo'ldi. 15 ming o'tib beramkanman debman. Yo'q. 10 ming, 15 ming bo'lmaydi, o'tib 50 ming o'tib beraman. 3 450 mingdan. Joni hisob bo'lsin. Hammasi 34,5dan ketaveradi-ya. Bir joyga tanlashga Tanlab olishga 100 ming, 200 ming akabaka bo'ladi. Plyusi bor, 300 ming. Tanlab olishaveradi. Ha. So'lig'i 100 ming, Qo'chqorga 300 ming plyusi bor. Qo'chqorga 300 ming plyusi bor. Endi mayda aytib ketgan yaxshi, telefon Shunaqa. qilgandan keyin uka 100 ming plyus, hamma 100 ming plyus qilib beradi. Siz nimaga 300 ming deyapti deydi-da. Shunaqa. To'g'rimi yo noto'g'rimi? Yo'q, to'g'ri. Mana shu realniy, mana shu Realniy. videoda aytib ketgan yaxshi-da. Undan keyingi bormi yo'qmi yana? Unda hisoblardan ham bor ekan. Bo'g'ozlari bor. Ketdik mushalaga. Shularni ko'rsataman. Ketdik. Hurmatli obunachilar, keyingi partiyamizga egazagona bola so'ragan akalarimiz uchun zo'rlardan kelib Timosan aka Ha, o'ta qimirlarida. Timur gigantlarida. O'ta odamlarda, xudo xolosa sifati ham zo'r ekan. To'g'rimi aka? O'ta. Bollarning sifatini qarang. Hammasi egazak bulardi. Hammasi uchovi ham egazak. Uchalasi ham egazak. Xudo xolosa o'ta zo'rlarim. Gigantlar. Bollar nima, urg'achimi, qo'chqormi? Egazak gigantlarida. Bollarmi so'liq qo'chqor? Qo'chqor so'liq. Buniki ham qo'chqor so'liq, buniki so'liq. Buniki ikkalasi ham urg'ochi, gigantniki. Gigantlik urg'ochi. Ikkalasi ham. Ha. Qancha berasiz Muson aka bular uchalasi bir joyga Bir olsa? joygami? Bir joyga. Ishqivol chiqib qolsa-da endi. Endi ishqibor chiqib qolsa Azbek kesib gapirib qo'yaymi? Oxirisi. 6 million. Qanchada? Azbek mikinchikini 6 O'yla. milliondan bir yerga ketaveradi. Oltini pastida gapiring bularni. Rossiya, Azbek 6 millionni pastda maynaqa ekazakchi beradimi? Bermasa siz berasiz. Endi Ke. arzonchi ekan deb. 5,5 milliondan Arzonchi berasiz. ekan deb siz ham ezgilovmang endi. 5,5 milliondan berasiz bo'ldi obunachilarga. Qaysi birini? Ikkita bolasinimi? Yo'q, hammasini olishadi. 5,5 milliondan. Hammasi ketdi 16,5 million. Bu qarang. Ikkita soliq bor-u. Ha. Bash ikki oyga 5,5 million berishaveradi Azbek. Yo'q, hammasini olishadi 5,5 milliondan. Bu bolasini qarang, soliq qarang buni to'ychoqni. To'ychoq. To'ychoq. Bola olib ko'paytiraman degan odamga-ta bular. Xudo xolasa. Bo'ldi keyin, hammasi ketdi 5,5 milliondan. Yana o'tib beraymi endi? Yana o'tib beraman. Ha, bo'pti, 50 ta o'tib beraman. 5 million 600 dan berishadi bo'ldi. Ey Muson aka o'ylanmay. Yo, Ketdi bir joyga. Unaqa. Siz ham Xato ish qilmaylik. Bo'ldi keyin mana tilimi uchalasi 56ga. Ro'za ayyam kunida bor, endi so'kay desam to'g'ri kelmaydi. Bo'ldi keyin mana uchalasi ketdi. Ketdi uchalasi 56dan. Barbar aka mana bir joyga 50 dan olishadi. yana 59 dan. Yo'q, Muson aka 56 dan. Otang qarayapti. Dangal gapiraymi? 57 dan 1 so'm kam yo'q. Yo'q, 1 so'm 5 kam million yo'q. 600 ming so'mdan kommentariyaga otang qarayapti xabar yozib qoldi, ketaveradi. 57 dan 1 so'm kam. 5 million 600 ming so'mdan. Vodiy bo'ylab 5 million 700 mingdan. 5 million Toshkentgacha 5 million 700 mingdan Keyin ketaveradi. 5 million 600 ming so'mdan ketdi bir Ço'u 5 joyga. million 700 mingdan ketaveradi. O'ylanmay. O'ylanmay 5 million 700 ming. 5 million 600 dan. 1000 so'm olisholmaydi. Qo'ylarni bollarni ko'rsatdim. Bollar mana. Bu bolalarini mana. Mana 1000 so'm ag'a olisholmaydi. Bolalarni qarang, katta katta bo'lib qo'ygan. Bu bolalari ham jingalak emas, hech qaysiniki. Hammasi jun aka. Ketdi 5 million 600 ming so'mdan 1000 so'm ag'a olisholmaydi. Ketdi 1000 so'm ag'a olisholmaydi. Ketdimi? Ag'a olisholmaydi. Yo'q, umuman olisholmaydi. Siz obunachilaringizga arzonroq qilib beraymi? Ha, bugun. Safar, ha? Bugun Bu arzonroq safar. ber. Ha. Ina bolalarim arzon bo'ldi. Uch o'zakchi, вообще bekor bo'ldi. Suv tekin bo'ldi. Suv tekin. Bo'g'ozlarni ham mana arzon qo'yib beraman. Ketdi. Bugun xolos sizni obunachilaringiz. Joningiz sog' bo'lsin. 5 million 600 ming so'mdan. Hazil ketdi. Emasmi? 5 million 600 da. Bo'ldi, lovuz, lovuz. Bar baraka. 5 million 600 ming so'mdan telefon qiling, olib borib beradilar. Hazil sizda 5 million 600 ming so'mdan. Izlashga emas. Ketdi. Undan keyin bormi yana? Yana bor, bo'g'ozlari bor. Ketdik o'shanga. Hurmatli obunachilar, keyingi partiyamizga 6 bosh bo'g'ozlardan Ramazon aka Xudo xohlasa. narxlaridan. Uni Arashani Qitmirdan u bitta. O'ta bitta emas, uchta bor. Uchtami Arashandan? Nimaga arashan emasmi sariq? Endi mana shu qo'ytasiz, ber. Mana shu qo'y короче, hammasi 6 ta. 6 ta. 6 ta. Xudo xohlasa bir kishi oladi. Ish qanaqa bular? Chin ochamizmi? Mana ochib ko'rsatamiz. Keyin tishini ochaylik. Ana shuncha qo'yib bor, bilmayman nechtaligini. Ha, tishi bormi, yo'qmi? Ha, Xudo xohlasa hammani tishi tishi bor. bo'lsa kerak, qo'yiladi. Mana. Mana 6 4 ta ekan. 4 ta, 6 ta dema, ha, 4 ta. Endi ko'pini aytaveray. Ha. Qarg'andan keyin xursand bo'lib qolishdi. Xursand bo'lib qolishadi. U ham 4 ta bo'lsa kerak. U ham 4 ta. 6 ta, 6 ko'p, bitta ikkita ko'pini aytaveraylik. Ha. Haligi borgandan keyin unaqa ekan, bunaqa ekan gap bo'lmaydi. Shunaqa. To'spiring hammasi uchov ko'rilmadi. Mana. 4 ta bu ham. Ikkinchi qorin, uchinchi qorin. Shunaqa ekanda, keng. Va Musan aka, narxini gapiring bo'ldi. Bir joyga olishadi. 3,5 milliondan ketaveradi. 2,5 milliondan. Yo'q, yo'q, yo'q. 2,5 milliondan. Qo'l endi hozir. Has tuqqandan keyin bolani olib borib beramanmi? E? 3 million so'mdan berishadi bo'ldi. Hammani. Bo'pti, 2,5 milliondan beraman bo'pti. Tuqqandan keyin bolani olib berib beraman. Yo'q. Kartaga hammasini tashlab berishadi pulini. Bolani beraveraman. 2,5 milliondan. Bor baraka. Yo'q, hamma tashladi, keyin bo'ldi. 3 million so'mdan 3,5 ketdi. milliondan arzimaydimi qo'ylar? Arziydi. Arziydimi? Arziydi. Keyin 3 million so'mdan beravering, bir joyga olishadi. 33 dan beraman. Bir 3 milliondan 1000 so'm ag'a olishmaydi. 33 ta. 1000 so'm ag'a olishmaydi 3 milliondan. Sizlar ash tirab turib olar ekansiz, bir so'm qo'shmasdan obunachilarimiz taraf bo'lib, ha? Endi obunachilar taraf bo'ladi-da hamma ham. Yelimini, yelimini ash qo'ylarni. Xudo xolos tagi ham naqa ekan a. Bir oylik Qo'ylar bir bir oylik. kunda tug'ib beradi, xursand bo'lishadi. O'g'lim ash 3 qo'ylar milliondan tug'di. Ketdi. Gap yo'q, Otangga rahmat deb otangga rahmat deb kommentariyaga yozib bir yozib qo'yishadi, xudo xohlasa. Ketdimi? 3 milliondan bir 3 joyga million 200 mingdan, 3 3 million milliondan 100 1000 so'm mingdan ag'a bo'ladi. olishmaydi. Vodiy bo'ylab. Mikin chikini yo'q. 1000 so'm ag'a olishmaydi 3 milliondan. Yo'q. Parvar aka. Vodiy bo'pti. Samarqandgacha 3 million 100 mingdan ketaveradi. Aha. Vodiyga bo'lsa 3 million. 3 million 90 mingdan. 3 million so'mdan bo'ldi, ketdi. 3 million. Parvar bor aka baraka. joningiz sog' bo'lsin. 3 million so'mdan telefon qilinglar, olib borib beradilar. Bugun mehmon, o'zbek aytgan. Ha. Uni bitta arashani qancha berasiz? Uni. Yo, endi hammasi telefon qilisholsin, kelishamiz, Azizbek. Hammasini olib 3 million so'mdan berasiz. Hammasini. 3 million so'mdan. 100 ming, 2 200 ming plyus. Aha. Endi minus yo'q bo'lsa kerak, bilmayman. Undan keyin partiya bormi? Bundan keyingi bundan ham arzonlari bor. Ketdik o'sha. Hurmatli obunachilar, keyingi partiyamizga 6 dona yana. 6 dona yana. Og'azmi qistirmi bular, Musan aka? Bular 50 ga 50 qo'chqor yurgan degan egasi. Aniq emas. Aniq emas. Aniq emas. Ammo xudo xohlasa qo'ylar sifati zo'r ekan. Hammasini 6 ta xudo barra o'zini narxida oladi, ya Musan aka. Barra narxida oladi. Barra o'zidan ham arzon qilib beraman deydi. Barra qo'zini ham qo'yishyapti 2,5 million, 3 million. Ular tug'ib bersachi, nechi pul shunaqa barra qo'zi oladimi ikkovli cho'ylaqdan kelgan? Shunaqa. Ha, bo'pti-da. 6 ta. Ish qanaqa chin ochamizmi? Qo'zib, anaqa-da, mayda-chi, mana. Chin ochaylik, chiqamchi. Kel. 4. 4 ta. Qaysini ochib beraman? Любой ini ochavering. Ushlaganingizni ochavering. Mana. 8 ta. 8 ta. 4 tish, 6 tish, 8 tish. Shunaqami? Yana sanaqa qo'zi ham bor ichida. Qo'sti ham bor. Ha, to's, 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 to's. Birinchi qoringa tug'adiganlarda. Ha. Mana. Bu ham Sakkizta. 8 ta. Mana. Bu ham 4 ta. Olmasa aka qanchadan berasiz? Azizbek bularnimi? Bir joyga olishadi 6 tasini. Bir joygami? Kommentariyaga otangga rahmat yozib qo'yishadi. 3 milliondan beraveraman. 2,5 milliondan beradi. 28 dan. 2,5 milliondan 1000 so'm olishmaydi. 2,5 million so'mdan kommentariyaga otangga rahmat deb bir yozib qo'yadi. 2,5 milliondan nima deysiz bir joyga? 2,5 dan. Bormi og'riq? Ketdi 2,5 milliondan. Like deb bosib qo'yishadi. Xursandmisiz? Xursand bo'lishadi Xursand obunachilar. bo'laverang, lekin unga qo'shasiz. Nimaga? 2,5 ga ta. 2,5 milliondan beraman bir joyga. 6 ta. Otangga rahmat deb qo'ysa Xabar yozib bo'ldi. qoldi. Xabar yoz. Bar baraka! 2,5 milliondan telefon qilinglar, olib borib beradilar. Xudo xolasa. Musan aka, Azizbek. 2,5 milliondan любой yergacha borib berasiz-da. 2,5danmi? Samarqandgacha 2,5dan. Ha. Egasini tuton. Bitta so'rashsa-da, bir komplekt bo'lsa. Hammasi bo'lsa mana shu 6 ta. Tanlab olishga 100 ming, 200 ming plyus minusi bor. Qayerga ichidan tashaman bermaysiz, yana o'tib ham bermaysiz. Vodiygami? Vodiyga o'xshab. Yana o'tib beraymi? Yana oz ozgina o'tib bering. Endi sovuq bo'lib ketdi, o'tib bo'lmaydi. Ha. Uzoq tortishaverasiz, to'g'rimi? Azizbek 24,5 dan vodiy bo'ylab ketaveradi. Bar baraka! 2 million 450 ming so'mdan telefon qilinglar, xudo xolasa qayeriga tushib ham berasiz, oxirimi? So'ravman endi, bo'pti o'tib beraman ayriga. Telefon qilinglar mana, qayeriga oz ozgina Qayeriga o'tib beradilar. o'tib beraman. Telefon qilinglar, xudo xolasa telefon nomerlar 24 soat ishlaydi. Telefon qilaverasizlar akalar. Eng arzoni bo'lsa akamda. Bizda. O'ylanmay.